Rahmat, salomat bo'ling. Bahor boshlanish bilan aksariyat insonlarda allergiya xastaligi xuruj qila boshlaydi. Mamlakatimizda ushbu kasallikka chalinayotgan insonlar soni ortib borayotganligini inobatga olib, O'zbekistonda salomatlik kuni loyihasi doirasida aynan allergiya xastaligi hamda allergiyaga oid siz kutmagan foydali ma'lumotlarni e'tiboringizga havola etamiz. Allergenlar bu nima? Allergenlar atrof muhitdagi gullash davrida ularni changlari nafas yo'llari orqali organizmimizga tushadi, kirib boradi. Unda bizni organizmimizdagi immun sistemasi bu changlarga, gullarning changiga javob beradi. Shu bu allergiyani kelib chiqish holati. Bundan organizmdagi allergiya tizimi o'ta sust odamlar javob berishadi. Nima bilan javob beradi? Burni qichiydi, burnidan suyuqlik oqish boshlanadi, ko'zlari qichiydi, ko'zlaridan yosh oqadi, teri qichishadi, aksirish, yo'talish. Ayniqsa yosh bolalarimizda bu tez avj olib ketadigan protsess bu allergiyani holatidir. Mingga yaqin allergen bor hozir. I ko'payib bormoqda. Bu erta gullash dedim, kechki gullash, kuzdagi gullash dedim. Ularning orasida uy changlari, hattoki arilarni chaqishi yoki pashshalarni chaqishi deymiz. Yoki bo'lmasam qanaqadir gilmintlarni tushishi organizmiga, parazitar organlarni tushishi yegan ovqatidan. Shularning o'zi ham ichki a'zolarini allergiyasini qo'zg'atib qo'yadi. Ovatgan hududidagi ishlab chiqaruvchi tashkilot bo'lsa, undan chiqqan gazlar ulardan ham inson tanasiga tushib, boy aytganimdek, sezuvchanligi oshib ketib, allergiya holati qo'zg'aladi. Har xil ichimliklar, ularning ichida energetikalar, bularni ishlab chiqaruvchilar shunaqa narsalar qo'shishadiki, bular ham allergiya qo'zg'atuvchi moddalar qo'shishadi. Rangli narsalar ko'p. Bularni ko'p iste'mol qilganda organizm to'yinib qoladi va shunga javob berish uchun qichqiradi. Qichqirgandan keyin u yoshlarimiz xastalikka ko'proq chalinib qolishibdi. Yana bir necha marta qaytarsam, normani bilish kerak, sog'lom turmush tarzini bilish kerak. Qancha iste'mol qilishi har bir mahsulotdan, yoshlikdan, bolalikdan, bola chaqaloqlikdan boshlab onalar e'tiborda bo'lish kerak. Ana o'shanda bizning avlodimiz barkamol bo'lib o'sadi. Allergiyani o'z vaqtida oldini olmasa, davolamasa qanday oqibatlarga olib keladi? Buni asoratida avvalo bronxit kasalligi boshlanadi, keyin astma kasalligiga o'tadi. Astma kasalligiga o'tishgacha bo'lgan davrida davolab olishimiz kerak. Astmaga o'tkazishga biz yo'l qo'ymasligimiz kerak. Astmaga o'tib qolsak, unda juda ham qiyin. Shuning uchun insonlarimizga, shifokorlarimizga to'g'ri tavsiya berishimiz kerak. Bu xastalikni davolashi birgalikda allergiyani yengishimiz kerak. Ko'pchilik allergiya irsiy kasalliklar sirasiga kiradi deb hisoblaydi. Ota yoki onasining birontasi allergik kasallik bilan og'irgan bo'lsa, bolaga o'tish ehtimoli bormi? Nasldan naslga o'tmaydi bu kasallik. Bu kasallikda atrof muhitdan noto'g'ri turmush tarzidan kelib chiqqan kasallikdir. Albatta, endi ona qornidagi farzandga homilador ayol sog'lom bo'lmasa, albatta bolasiga o'tadi bu xastalik. Lekin homilador ayol homilador bo'lishidan oldin o'zini davolab olish kerak. Qancha yo'ldosh kasalliklar bilan homila albatta homilaga o'tadi. Bularni oldini olish uchun yana o'sha aytganimiz sog'lig'iga e'tiborli bo'lish kerak. Ko'proq to'g'ri ovqatlanish rejimini qabul qilish kerak, sog'lom turmush tarzini qo'llash kerak. Aksariyat shifokorlar allergiyani butkul davolab bo'lmaydi deb uqtirib kelishgan. Suhbatdoshimiz esa bunday fikrda emas. Bizda shunaqa tushuncha bor ediki, allergiyani davolab bo'lmaydi. Bu organizmga kirdimi chiqib ketmaydi. Bu yo'ldosh kasallik bo'lib qoladi degan. Bu juda ham shu kunda innovatsiya rivojlangan davrda bu tushuncha noto'g'ri tushunchadir. Allergiyani davolasa bo'ladi. Allergiyani to'g'ri tashxis qilish kerak va davolash jarayonini sekin-asta, to'g'ri bu jarayonni bir kunda emas, bir oyda emas, 2-3 yilda, lekin 100% davolaymiz. Davolash mumkin. Hozirgi innovatsiyalar, hozirgi kirib kelgan zamonaviy texnologiyalar, zamonaviy davolash usullari bizga asos beradiki, allergiyani davolash mumkin. Zamonaviy texnologiyalarda, zamonaviy analizatorlarda 5 gram qon olinadi bilakdan. U qon bilan hozirgi yangi allergenlarimizga qo'yiladi. Bunda homiladorga ham mumkin,
yoshlarga ham mumkin, mavsum hisobga olinmaydi. Yil 12 oy olish mumkin va uni davolash ham mumkin.